Biron bir ijtimoiy holat oqibatida o'zining doimiy yashash joyini tashlab ketishga majbur bo'lgan shaxslar xalqaro hujjatlarda qochoqlar deb ataladi. Qochoqlar atamasi xalqaro huquqiy hujjatlarda ilk bora 1914-yil Birinchi jahon urushi davrida ishlatilgan. Bugungi kunda qochoqlar masalasi bo'yicha xalqaro Qizil Xoch va Qizil Yarim Oy jamiyati, Birlashgan Millatlar tashkiloti kabi yirik xalqaro tashkilotlar shug'ullanmoqda. Yer yuzida sodir bo'layotgan notinch vaziyat sababli o'z mamlakatlarini tashlab, boshqa tinch mamlakatlardan boshpana izlayotganlar soni yildan-yilga ko'payib bormoqda. Birlashgan Millatlar tashkilotining qochoqlar masalasi bo'yicha shug'ullanuvchi Oliy komissarining ommaviy axborot vositalariga bergan ma'lumotiga ko'ra, 2012-yilning o'zida boshpanaga muhtoj qochoqlar soni 45.2 million kishiga yetgan. Bu esa so'nggi 18 yil ichida rekord ko'rsatkich hisoblanadi. Ushbu qochoqlarning aksariyat qismi Afg'oniston, Somali, Iroq, Suriya va Sudan fuqarolaridir. Shu kungacha 32 yildan buyon qochoqlar soni bo'yicha Afg'oniston birinchi o'rinni egallaydi. 95% afg'on qochoqlari Pokiston va Irondan boshpana topishadi. Xalqaro statistika ma'lumotlariga ishonadigan bo'lsak, qochoqlarning 81%ini rivojlangan mamlakatlar qabul qilishadi. Bu yilgi notinchlik sababli 8 million Suriya fuqarosi gumanitar yordamga muhtoj, ya'ni qochoqlarga aylanishi mumkin. 2015-yilgi yakunlariga ko'ra, jahon bo'yicha qochoqlar soni 60 millionga yetgan. Bu esa so'nggi yillardagi maksimal ko'rsatkich hisoblanib, yer yuzidagi 122 kishidan bittasi qochoq deganidir. 2015-yilda birgina Germaniyaning o'ziga dengiz orqali 465 ming qochoq kirib kelgan. Yevropaga esa milliondan ziyod. Bu 6 oy mobaynidagi ko'rsatkich xolos. Yevropaga kirib keladigan qochoqlarning 80% qismi Gretsiyadan, qolganlari esa Turkiya va Livandan kirib kelishadi. So'nggi yillarda nafaqat Birlashgan Millatlar tashkiloti, balki Yevropa ittifoqi ham qochoqlar masalasi bilan shug'ullanishga jiddiy kirishgan. Buning natijasi o'laroq yer yuzida 20 iyun xalqaro qochoqlar kuni deb belgilandi.